Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Butunjahon Android smartfonlarining reytingini aniqlovchi ommabop Antutu benchmarki testi jamoasi ayni kundagi eng qudratli smartfonlarning navbatdagi reytingini e'lon qildi. Ushbu ro'yxat mahalliy Xitoydagi foydalanuvchilar tomonidan may oyida o'tkazilgan testlar asosida tuzilgan. Kuchli o'ntaligimizning birinchi o'rnida ZT korporatsiyasiga qarashli brendning Nubai Red Magic 3 o'yinbop smartfoni 380921 ball bilan egalladi. Undan keyingi o'rinda 376916 ballik ko'rsatkich bilan yana bir xitoylik flagman ZT Axon 10 Pro egalladi. O'tgan oydagi reyting yetakchisi Xiaomi Mi 9 Explorer Edition esa 376092 ball bilan kuchli uchlikni yakunlab bergan. 4-chi va 5-chi o'rinlarda Xitoycha Apple smartfonlari Black Shark 2 Gamer foni 374736 ball bilan oddiy Xiaomi Mi 9 flagmani 372422 ball bilan band etgan. So'ng esa ro'yxatda Meizu 16S 370135 ball, OnePlus 7 Pro 368834 ball, Lenovo Z6 Pro 363199 ball bilan turibdi. Kuchli o'nlikni Janubiy Koreyaliklarning flagmanlari yakunlab bergan. Samsung Galaxy S10 Plus flagmani 362450 ball olgan. Galaxy S10 esa 361394 balldan kifoyalangan. Mashhur Antutu benchmarking saytining may oyidagi reyting natijalari shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.